IQ nimaligini bilasizmi? Aha. Qiziqib ko'rganmisiz IQ'm necha deb o'zingizda? Yo'q. O'rtacha bilasizmi jahonda IQ nechaligini? O'rtacha menimcha 120 bo'lishi kerak. O'rtacha 100 hisoblanadi. O'zbekistonniki xalqaro reytinglarda 96 ni tashkil qiladi. Qarang, men bu mantiqni ko'rsataman sizga. IQ 90 dan balandlar mana shuni bemalol ishlay oladi. Demak 90 dan past menimcha. Yo'q, o'ylab ko'rsangiz bo'ladi. U bitta qarashda ishlaydigan narsa emas lekin. Ishlab ko'ring-chi, hozir bilamiz sizdan necha. 2, 6, 12, 30. 30 dan keyin necha bo'lishi aytish kerakmi? 0, 2 bor bo'lsa... yo'q, 30 emas. 30 emas. 30 emas, 30 dan keyingi. IQ degan narsani bilasizmi? Da. Intellekt. IQsi 90 dan baland bo'lgan odamlar mana bu narsani bemalol ishlar ekanda. Bir harakat qilib ko'ring-chi. So'roqning o'rnidagi sonni topishingiz kerak. O'ylash kerakmi buni qancha? 30 sekundda topish 30 kerak. sekundda topish kerak. Nechidan ko'payapti bu? Hop, shuni siz ayting, men aytsam buni so'rab nima qilaman? Sizdan nechi? Ha, 90 dan balandlar mana buni bemalol ishlay olar ekanda. Mana sizga imkoniyat. Yo'q. Hammasi 2 ga bo'linadigan chiqsalar va Eksperiment qilyapmiz. Qani qancha odamda IQ 90 dan baland. Shu ishlashga harakat qilib ko'ring. Uni 2 sonni kvadratimi yoki? IQ nimaligini bilasizmi? Qiziqqanmisiz IQingiz nechaligiga? Yo'q, qiziqmagan ekanman. Men bu mantiqda ishlash uchun odamning IQsi 90 dan baland bo'lishi kerak ekan. Bir ishlab ko'ring-chi. Nechicha bundan keyingi keladi ekan son So'roq o'rnida necha borligini topishingiz kerak. Bu qanaqa ketma-ketlikda joylashtirgan bo'lishi mumkin? 2, 6, 12, 20, 30. 38 mi yo 32 mi? Yo'q. O'sha 90 dan past IQingiz desam xafa bo'lmaysizmi? Yo'q, xafa bo'lmayman, men xafa bo'laman. Taxmin qilib ko'raman. Hop. 46 menimcha. Yo'q. 42 mi? Ha? 42 mi? Ha? 42 bo'lmaydimi naboda? To'g'ri? To'g'ri. 90 dan baland ekansiz. Matematik hisobda. Keyingisi 10 taga, keyingisi 12 ta 42 bo'ladi. Oo, tabriklaymiz. 42. To'g'ri. 100 dan balanga o'xshaydi. Biri 2 ga, biri 3 ga, yana 2 ga, 3 ga mana shundoq. Nimasini tushuntirib bera olmayman. 42 kelyapti menga qayta. 6, 8, 10. Har bitta son kvadrat. Yo'q, 10 bo'lsa 100 bo'ladi ekangisi. Yo'q. 4 ta ko'paydi, 6 ta ko'paydi, 8 ta ko'paydi. Unda keyin 10 taga ko'paydi. 12 taga bo'ladigan bo'lsa 42 bo'ladi. To'g'ri.